Hop, assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana bu Buruj Pitayi. Mana bu kombinat bozor. Mana kombinat bozordan kirishda chap qo'llayinda 2 Damas Pitayi keladi. Bundan o'tgan layinda mana Buruj 3 Damas Pitayi keladi. Mana shu joyda biz alohida ko'p zonti ochib qo'yganmiz va undan tashqari qizil zonti ochilgan. Bu yerda biz mana sun'iy maysada sotamiz. Keyin yuqoriga qo'yilishi uchun soya salqin setkalarni sotamiz. Keyin asosiy bizda ko'p sotiladigan narsa bu zontik. Ya'ni zontiklarimizda 3x2, 3x3, 3x4,5, 3x6 razmerlari bor. Ustidagi materiali mana ham qalin bo'ladi, ham suv ham o'tkazmaydi, yomg'ir ham o'tkazmaydi. Ya'ni kim yomg'irga, qorga, keyin mana oftobga. Mana hozir biz mana oftobda turibmiz, salqin qilishlarini ko'rishlaring mumkin. Bu qizil rangligi, mana bu ko'k rangligi. Ko'pchilik bizni joyimizni so'rab manzil tushuntirib bering shekilligi uchun alohida aytyapman. Mana shu kombinat bozorini boshidan kirasiz. 2 Damas Pitayni o'tganingizda mana 103 Damas Pitayi bor. Shundan o'tishingizga mana o'zi ikkita zonti ochilgan. Bittasi ko'k, bittasi qizil. Mana bu mana telefon raqamlarimiz. 90 585 65 65 91 664 63 63 raqam. Mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaring yo bo'lmasam Telegram orqali aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Mana zontiklarimiz mana bitta oyoqligi ham bor, mana soya salqin setkalarimiz bor, sun'iy gazonlarimiz bor, mana hamma narsa xudo xolasa bor. Keyin sun'iy gazonda istalgan razmerda aytasiz, masalan 1 ga 2 deysizmi, 1 ga 1,5 deysizmi yo 1,20 ga 10 metr deysizmi. Istalgan razmerda aytasiz, o'sha aytilgan razmerni kesib, istalgan manzilga yuboramiz. Ya'ni bizda yetkazib berish xizmati ham bor. Hop, keyin soya salqin setkalarimizni eni 2 dan boshlanadi, 12 metrgacha bor. Ya'ni bular mana oftobga qo'lingizni mana qo'yasiz, qo'l ham ko'rinmas bo'ladi. Keyin ba'zi bir do'stlarimiz yomg'ir o'tkazmaydimi deyapti. 2 qavat qilsangiz, bir 10% atrofida adashmasam yomg'ir o'tkazadi, lekin 2 qavat qilsangiz salkam yomg'irda o'tkazmaydi. Lekin bir qavat aniq o'tkazadi. Xullas, kelaverasizlar. Manzil o'sha kombinat bozoridan kirish, 103 Pitayini oldi. Endi agar siz bu tarafdan Bol bozori tomonidan keladigan bo'lsangiz, mana Gilon bozori tugashiga 10 qo'lingizda keladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa chetdamiz. Zontiklar, sun'iy gazonlar, soya salqin setkalar, hamma narsa bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'linglar.